Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, studiyamizga taklif qilingan ekspertlar, aziz mehmonlar, xush kelibsiz. Bizning bugungi ko'rsatuvimiz O'zbekiston Respublikasi Prezidentining kitob mahsulotlarini nashr etish va tarqatish tizimini rivojlantirish, kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish hamda targ'ib qilish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorning ijrosi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarga bag'ishlanadi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, biz to'g'ridan to'g'ri efirdamiz. Bizni O'zbekiston tele va radio kanallari orqali kuzatib borishingiz mumkin. Har galgidek bugun ham ko'pchilikni o'ylantirayotgan dolzarb mavzular haqida bahs munozara yuritamiz, fikr mulohazalar bildiramiz. Bugungi mavzu yuzasidan o'zingizni qiziqtirgan savollar bilan ekranlaringizda aks etayotgan manzilga bevosita murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, aziz yurtdoshlar, munosabat to'g'risida ishtirok etishni xohlagan yurtdoshlarimizga shu ekranlarda aks etayotgan raqamlarga murojaat qilishlarini so'rab qolamiz. Endi har bir farmonni, farmoyishni va qarorni o'ziga xos muhim o'rni bor. Lekin mazkur qaror O'zbekistonning bevosita kelajagini, rivojlanishini ta'minlaydigan strategik qaror hisoblanadi, chunki kitob o'qimagan millat hech qachon ko'rib turibsizki, taraqqiyotga erisha olmaydi. Marhamat, bu borada mana roppa-rosa 1 yil bo'ldi bugun. Shu qaror chiqqaniga qanday ishlar amalga oshirildi? Albatta, bu qaror haqiqatda to'g'ri aytasiz, strategik va tarixiy qaror bo'ldi. O'tgan shu 2 yilgina qisqa muddatda oldigan bo'lsak, muhtaram prezidentimizning imzosi bilan aynan kitob degan so'z sarlohiga chiqib qo'yilgan 3 ta hujjat qabul qilindi. Birinchi hujjat bu 12 yanvarda 2017 yil shu kitobxonlik holatini o'rganish, bu tizimni rivojlantirish bo'yicha alohida komissiya tuzish bo'yicha farmoyish qabul qilindi. Shu farmoyish bilan komissiyani o'rganishi keng jamoatchilik fikridan kelib chiqib 2017 yil 13 sentyabrda mana bu bugun ko'rsatuvga mavzu qilib olingan qaror qabul qilindi. Va bundan tashqari shu bu yil yana bitta qarorga alohida e'tibor berishimiz kerak. Buyuk allomalar, adib va mutafakkirlarimiz ijodiy merosini keng o'rganish va targ'ib qilish bo'yicha ijodiy tanlovlar o'tkazish, yoshlar o'rtasida ijodiy tanlovlar o'tkazish bo'yicha 3-chi hujjat imzo chekildi. Vaholanki keyingi vaqtlarda shu kitobxonlik madaniyati, kitobga bo'lgan odamlarning e'tibori biroz susayib qolgandi. Va prezidentimiz ushbu qarorlari bizga yangi to'lqin boshlab berdi, yangi bir yo'nalish boshlab berdi va bugungi kunda ushbu sohani rivojlantirish, taraqqiy toptirish va umuman odamlarni kitobga qaytarish, kitobni odamlarga yetkazib berish bo'yicha ishlar boshlandi. O'tgan 1 yil davomida biz bemalol aytishimiz mumkin bir qator muhim narsalar, muhim hujjatlar qabul qilindi. Bu hujjatdan keyin alohida 96 yilda qabul qilingan noshirlik faoliyati to'g'risidagi qonunimiz qayta ko'rib chiqildi. Yangi tahrirdagi bugungi kunga moslangan bir versiyasi yaratildi va bugungi kunda tegishli idoralarda o'rganilmoqda. Bundan tashqari nima uchun bu birinchi bundan boshlandi? Chunki bizni avvalgi qarorimizda davlat tomonidan sohani qo'llab-quvvatlash degan narsa biroz chekka tushib qolgandi. Shu narsa mexanizmlari paydo qilindi. Nima uchun noshirlik keyingi vaqtlarda biroz kitoblar kamaydi, kitoblarimizning narxi taxminan 1000 nusxa kitob chiqsa biz xursand bo'ladigan bo'lib qolgandik. Oldin 1 millionlab chiqqan. 1 millionlab chiqqan paytlarda biz 1000 nusxaga qanoat qilib qolgandik. Yo'q, mana bu qaror chiqdi. Qarordan keyin odamlarni o'zida birinchi o'rinda shu kitobga mehr paydo bo'ldi. Hozir eng kam kitoblarimiz 5000 nusxadan kammas 15000 20000 ba'zi kitoblar aytishimizga 50000 nusxada chiqish boshlandi. Endi bu ham 32,5 millionlik aholi uchun kamda, kam endi juda kam bu. Albatta kam. Bundan tashqari mana ikkinchi narsa bor, biz faqat qayta nashrlarga o'tib olgandik. Yangi adabiyot, yangi asarlar kamayib ketgandi. Xuddi shu qarordan keyin agent matbuot va axborot agentligiga shu kitob targ'iboti va kitobxonlik borasida alohida vakolatli organ etib belgilandi. Vaholanki o'tgan davrda bu sohada vakolatli organ mavjud emas edi. Shu masala ham aynan bir tashkilot tizimasiga yuklandi. Va matbuot agentligi tomonidan qator tanlovlar, tadbirlar, loyihalar e'lon qildi. Agar yozuvchi hamonki yozmayotgan ekan, biz yozuvchilarni yoniga o'zimiz boradigan bo'ldik. Nashriyot qachon kitob chiqazadi? Yozuvchilar mahsulot kitob yozsa, kitob bo'lsa, bo'lmasa qayta nashr bilan to'xtab qolardik. Taraqqiyot strategiyasi zamonamiz qahramoni degan bitta alohida katta loyiha e'lon qildik. Bundan tashqari harbiy vatanparvarlik loyihasini e'lon qildik. To'g'ri. Uchinchisi islom sivilizatsiyasining buyuk allomalari, shu umuman bizning tariximiz juda katta iz qoldirgan allomalar hayoti, faoliyatiga bag'ishlangan tarixiy romanlar yozish bo'yicha ijtimoiy buyurtma loyihasini e'lon qildik. Mana bu loyihalar bugun asta-asta bo'y ko'rsata boshlamoqda. Ayrim
5-6 ta kitoblarimiz juda tayyor, bugun tayyor holatga keldi va ularni chop etish bo'yicha tegishli ishlar olib boriladi. Endi nimaga yozmay qo'ydi deganingizda, to'g'risi yozuvchilarni qalam haqi bilan bog'liq muammolar bor edi. Ularga bir uy joy bilan ta'minlash, kitob yozib buni qaysi nashriyotga olib borolmasdi, lekin qaysidir puli bor odam bir o'zi haqida yoki bir nima deydi, haqida kitobni chop etish imkoniyati bor edi. Hozir O'zbekiston teleradio kanalida e'lonlar vaqti, shundan keyin ochiq bahsu munozaramizni davom ettiramiz. Qo'chqor aka, marhamat. Mana juda ham to'g'ri aytdilarki, strategik tarixiy qaror. Umuman kitob o'qimagan millat, mana dunyoda ko'ryapsiz-ku, biror farovon, erkin yashashi mumkinmi? Albatta, hozir mazkur qarorni strategik ahamiyati, ma'naviy ahamiyati haqida hozir mutaxassislarimiz siz yaxshi gapirdingiz. Men bitta narsani aytaman. Bugun mana shu qaror qabul qilinganiga ro'parosa 1 yil bo'lgan ekan. Men muhtaram prezidentimizning bitta da'vatini aytdilar-da. Kitobsiz kelajak yo'q degan da'vatni shunday aytdilar. Bugun hokimiyatlarda, katta ko'chalarda mana shu shiorni ko'raman-da, uni tagida juda katta narsa yotibdi. Boshqa narsa aytilmayapti. Kitob o'qimasang, kitobsiz O'zbekistonning kelajagi yo'q. Yo'q. Bugun butun dunyo o'zini oyoq buyog'ini tuzatib olaman degan bir holatga kelib qoldi. Jumladan bizning mamlakatimiz ham mana shu holatga kelgan edi. Bu qaror bekorga chiqmadi. Keyin men o'ylaymanki, kitob masalan dunyo taraqqiy etib ketgan davlatlarda ham bugun internet haddan ziyod oshib ketgan, boshqa tarmoqlar rivojlanib ketgan davlatlarda ham bugun ular vaziyatni o'ngi chapini anglab olib turibdi. Dunyodagi nima yomonlik bo'lsa, yovuzlik bo'lgan bo'lsa, bugunga qadar ertaga bo'ladigan yovuzliklarni hammasi kitob o'qimasdan kelib chiqadi. Bugun hozir siz to'g'ri aytib ta'kidlab o'tib ketdingiz, Quddus aka, bu kitob faqat mana ziyolilar yig'ilib o'tiribdi-da, ha? Bu faqat ziyolilarda, yozuvchilarning ishigida bo'lmasligi kerak degan narsa bor qarorda o'qisalaring. Har bir oilada, har bir ota-ona uyiga kitob olib kirish kerak. Shunday xonadonlar borki, hamma narsa kirib chiqadi uyiga, kitob kirmaydi. Aniq bor, oramizda bor shunaqa joylar. Kitob o'qimagan odamni ham bugun qanday yo'llar bilan bo'lsa ham kitobni majburiy o'qish holatlariga keltirishimiz kerak. Chunki bolani biz tarbiya qilamiz. Bola bizning farzandimiz. Uni qo'liga qurol olmasligi uchun, yomon yo'lga kirmasligi uchun, qo'polroq aytsam birovni o'ldirmasligi uchun, birovni haqorat qilmasligi uchun, birovni yuziga tik qaramasligi uchun ham qalbida bir nur bo'lish kerak-da. Kitob nurni olib kiradi. Buni men aytganim yo'q, qadim-qadimlardan bor. Birinchi kitobimiz ham Qur'on bo'lgan. O'qi, bir yaxshilik qil degan narsa bo'lgan. Endi men aytayotgan bitta narsa bor, juda odamni bugun xavfli bo'lib turgan narsa, sodda qilib aytsak xalqimizga bir hikoya bor, Zulfiya opa. Kichkinagina hikoyada ota yoshgina bola uyda ertalab turib zahar qistan qilib borish kerak. U yoqqa yuradi, bu yoqqa yuradi, nima qilishni bilmaydi. Ona oshxonada ovqat qilyapti, qo'lda kitob, sotka, telefon. Ota mulgulab o'tiribdi, qo'lida telefon. Bobo bilan buvi ham bir bolalarni qilib o'tiribdi, qo'lida telefon. Katta bobada ham, undan kattasida ham telefon. Mana shunday bir ramziy bir narsa bilan boshlanadi-da, qarang. O'sha xonadonda birdaniga nur taralib ketadi tashqariga. O'zga sayyoraliklar ko'radi-da, go'yoki juda bir ramziy berilgan. Unga tushib keladi. Tushsa haligi bola qayoqqa borishni bilmasdan kitob uyga kirib, zang bosib qolgan, changlagan kitoblarni varaqlayotganda nur chiqadi. Shunda ularda bitta savol tug'iladi-da. Biz hamma narsaga ishonishimiz kerak bo'lgan narsa kelyapti bugun. Bularni qo'li nima bo'lgan? Otasini ham, onasini ham, bobosini ham qo'li joni qo'lida bo'lib qolgan ekan. Mana shu bundan ayrilsa bular o'lib qoladi degan xulosa keladi. Biz shu darajaga bolalarimizni tashlab qo'yish ahvoliga keldik. To'g'ri, internet taraqqiyot bu narsa. Telefon ham juda katta taraqqiyotdir ehtimol, lekin biz uni u bizni mavq qilyapti. Biz uni quliga aylanib qolyapmiz hozir. O'sha narsaga ertaga bizdan g'olib kelishi mumkin. Yo'q, bu butun umrini ijtimoiy tarmoqda o'tirib, mana shu avtobusda ham va bolalarning taqdiri nimalar bo'ladi? Shuning uchun menda bir kichkina taklif bor. Mana shu bugun 13 sentyabrni biz mazkur qaror qabul qilingan kunda yurganmiz. Buni har bir odam o'zi o'ylab ko'rish kerak, bolasini yaxshi ko'rsa. Uyiga bugun masalan
hamma kunlar var dünyada. 13 sentyabr kunida kitob kuni desa ham bo'ladi. Kitob sovg'a qilish kuni desin. Dunyoda shunaqa kun bor. Ota o'sha kuni uyiga kartoshka bilan bitta kitob olib kelsa, vazir uyiga kitob olib kelsa, hokim uyiga kitob olib kelsa, o'sha kuni bir ramziy bir ma'noda mana hayitdan halvo bilan nima bilan qaytardik, quruq qo'l bilan qaytmaysan-ku ulug' kunda. Ana shunday qilsa yaxshi bo'ladi. Keyin yana bitta kichkina bir fikr bormanda. Ko'rdilaring, o'tgan yili mana noshirlarimiz o'tiribdi Erkin aka. İlham akalar oturuptu katta bu sahadakiler. Ben Rusya'da bir kursatı ölme gördüm. Kiçkine kiçkine kursatı olar. Tambov'dan tartıp Leningrad geçe. Habarovsk'dan tartıp Kaliningrad geçe deylik. Hamması hali günü uruşma teşlikte parça parça oku berdi. Kremlge geldi şunarsa ahire. Bizde yan mesele, bizde yan benim bitti fikrim var. Televizyonda ahbarattan aldım mı? Ahbarattan kim mi? Bitta odam mı? U cho'pon bo'lsin, cho'liq bo'lsin, dehqon bo'lsin, vazir bo'lsin, hokim bo'lsin, tuman hokimi bo'lsin, masalan, o'tgan kunlardan bir yarim qog'oz o'qib bersa-da, keyingi qog'ozida sahifasini boshqa soha qilsa. Endi tasavvur qiling, shunda 365 kunda bir yarim qog'ozdan o'qisa 800 varaqli, 900 varaqli, 600 varaqli, 400 varaqli kitob tugaydi. Endi qo'shmaga qaytarish bir narsa. Ko'pchilik o'ylayaptiki, bu texnologiya asri. Lekin men hozir Nurali biz buni o'rgandik. Yaponiyada 2001-yil bolalar kitobxonligi yili deb e'lon qilingandan keyin hozir qonun chiqdi. O'sha butun mutasaddi tashkilotlar, davlat, nodavlat, biz endi mahalla deymiz, atrofdagi ota-ona yosh bolani o'qib kitobxonligini ta'minlash shart. Aks holda Yaponiya Yaponiya bo'lmasdi. Mana kitobxon. Biz ularda chiqqan telefonni ko'zimizga surtib yuribmiz. Dünyada, Avrupa'da bunu bilip kaldı ne mekanlığını. Onlar şimdi kopala istiyip yeterken yığıştırıp olgan paytlar böyle yaptı da. Biz şimdi bana şunu çok kısaca karıp getip böyle yapmış. Bir vasıta kitap targ'ibot haqida gap ketgan da, Qo'chqorov aka bitta savol da. Bugün şimdi tadbirkor zamon kahramanı, mesela futbolcu zamon kahramanı, sportçu zamon kahramanı. Nimaga endi bu yozuvchi, shoir zamon kahramanıga aylana olmayapti? Shu masala ham bevosita o'sha kitob targ'ibotini, yozuvchini targ'ibotini, shoirni targ'ibotiga bir qandaydir ta'sir qilyaptimi yo'qmi? Men bitta narsa aytdim sizga. Boya aytib o'tib ketdim. Endi bu aniq aytish kerak, nimaga biz qaror chiqarib ko'rsatuvdi qilyapmiz? O'qimagan odamni o'qitib bo'lmaydigan degan darajaga kelib qolgan edik. Xuddi shunda. Sababini aytaymi? Birovdan kitob dunyosi gazetasi chiqaryapmiz, hikoyamiz chiqyapti yoki Zulfiya Mo'minovani yoki kimdir kitobi chiqyapti desangiz, endi yomonlash emasdir, to'g'ri tushuninglar, bor voqea. Odamlar esas qotardi kitob haqida gap ketsa. Kitob desangiz bir boshqacharoq holatga kelgan paytlarimiz bu. Bu davrni deb bo'lmaydi. Butun dunyoga tekkan kasallikning oqibatida bu. Butun mana bu tarmoqlar odamni saqlaydigan narsasi ichidagi yuragi-ku uni. Temirdan farq, u kitob yurak tarbiyalaydi. Nimaga masalan illatlar urchib ketyapti mana? Nimaga illatlar urchib ketyapti? Oldin yo'q edi-ku. Hozir ota bolaga qo'l ko'taryapti. Bola otaga marhamat. Xo'p gapirdik. Xo'p gapirdik. Marhamat. Xo'p gapiramiz, xo'p gapiramiz. Toki bu mana shu xalq uchun ehtiyojga aylansin. Bu kitob ehtiyojga aylansin, uni majbur qilib o'qiy emas. O'zi bilib, o'zi majbur bo'lsin olishga. Mana shunda darajaga kel. Mana hozir Yaponiyani aytdingiz, boshqa qildingiz. Juda ko'p misol. Har bir xalq o'zini mana biz nima kim bo'ldik hozir? Nima orqasidan shunday bir yerda o'tiribmiz. Nima uchun tilimiz bayron? Nima uchun odam sanaymiz? Biz kitobdan o'qidib harfni o'rgandik. Yoshligimizdan. Gapirishni kitobdan o'rgandik-ku. Nimaga endi uni tashab qo'yishimiz kerak? Yo bolamizga o'qitmasligimiz kerak. Mana Yaponiyada deysiz. Yaponiyada institutlarida qo'shimcha bibliotekalarda o'sha kutubxonada kirib qo'shimcha soatlar o'qigani uchun ularni reyting ballari qo'shiladi. Ana. Bu manfaat. O'qisin deydi-da. O'qisin. Agar kitobni 2 soat o'qisa, reyting payida 20 ball qo'shiladi, u qoladi, bu qiladi. O'sha spendaga boshqa narsaga ta'sir etadi. Kanadada ruzaklar kuni bor ekan. Kitoblar ruzakka solinib ko'chalarda bir-biriga taqdim qilish. Angliya kutubxonalarida mana shu eng yaxshi kitoblardan eng sara joylari mana telefon deymiz, mana shu telefonlarga tashlanadi, odamlar o'qiydi. Bu qiziq kitob ekan. Endi men kutubxonaga borib buni olib o'qiyman. Fransiyada inglizlar 100% Fransiyada ko'chada mayli tili vaqti yo'q ekan, kitob o'qishga vaqti yo'q ekan, kitob o'qib beradigan odamlar bor ko'chalarda. Marhamat bolangizni yetaylab boring, 1 soat pulini to'laydi, men bunga kitob o'qib beraman.
Nima uchun biz mana shunaqa bir yo'llarni topamiz? Nima uchun bizani yoshlar 16 yoshida kitob tugul o'zini ismi sharifini to'g'ri yozolmaydigani ko'p. Aytayapman, institutni bitirib ariza yozyapti 20 ta xato bor, buni nima qilish kerak? Institutni bitirma, nutq yo'q. Nima uchun insholar yo'qoldi? Bugun yozmay nutq yo'q. Rossiyada insholar kuni joriy qilindi ota-onalar uchun. Chunki baribir qaytayapti-da, marhamat. Bu narsalarni biz ham o'zbeklar bir narsani o'ylab topishimiz kerak, bolalarni mana shu kitobga qaytarish. Nimaga qaytarib ola olmayapmiz? Nima uchun bolalar biz o'zimiz topa bormasa? Ha. Yo'q, maqolimiz bor. Qush endi uyda ko'rganlar. Kattalarni o'zi ham qaytarish kerak unga. Biz sotgani o'sha o'tirsa agar kichkinalar ham sotga o'xshab turadi. Bolalar kitob o'qisa, keyin bolalar kitob o'qisa. Ota-ona kitob o'qisa, albatta bola ham shunday ko'radi. Hozir milliardmi, 3.5 milliard to'ylarga o'rtacha sarf, 3.5 milliard dollar. O'qi degan bilan bo'lmaydi. Kitob olmaydi-ku. Bu bo'lmaydi. Ko'rib tonna-tonna nonlarni axlatxonalarga tashlayapsiz. Ovqatlarni tonna-tonna ekan. Bizning ma'naviyatimiz bu kitob. Marhamat. O'sha bizning ulug' bobolarimiz buyuk kitoblari bilan buyuklik tojini kiyganlar. Albatta, ya. Va o'sha dunyo tamadduniga eshik ochgan. Mana Zamaxshariy bobomiz aytadilar, "Meni sochim kitob o'qib va yurt kezib oqardi" deydilar. Bugun prezidentimiz ana shu ruhda shunday ishlarni qilyaptilarki, bugun kitobga haykal qo'yibdi. Qarang, mana kecha Yakub Polis. Qaysi mamlakat bilan biz yaqinlashmoqchi bo'lsak, prezidentimiz ulug' bir o'sha mamlakatni adiblarini, shoirlarini, kitoblarini taqdim qilyaptilar. Maftunqulini, Jomini. Qarang endi biz atrofimizdagi uzoqdagi davlatlarga kitob orqali ularni qalbiga kiryapmiz. Bu prezidentimiz juda katta donishmandligi deb o'ylayman. Va lekin bu borada hali biz yetarli bir natijaga erishganimiz yo'q. Mana biz yoshligimizda kitobga xuddi nonga navbat kutgandek navbat kutilar edi. Tumanlar, shaharlarda mafkura sohasidagi ishlarini taroziga solayotganda birinchi kitob savdosi qancha bo'ldi? Mana yozilardi, biz hisobot topchirardik. Ikkinchisi bir kishi nechta kitob o'qidi? Buni hisob kitob qilar edik. Lekin hozir bunaqa mezonlar qo'yilmayapti. Mana aytaylik, hozir Yaponiyani hozir tilga oldingiz, rahbarlik lavozimiga qo'yilish uchun Yaponiyada nihoyatda o'sha milliy adabiyotni bilish kerak, jahon adabiyotini bilish kerak rahbarlar. Shu nimadan o'tmasa u rahbarlikka qo'yilmaydi. Qo'chqor aka, bizda endi ming afsuski, bizda hatto ma'naviyatni boshqarayotganlar ham bizni o'zimizni adabiyotimizni bilmaydi, ma'naviyatimizni bilmaydi. Hatto o'sha rivojlangan mamlakatlarda turmalarda mahkumlarga ularni tarbiyalaydigan kitoblarni beriladi. Agar shu kitoblarni o'qib odam topshirsa, ularni bir oyga, 6 oyga mahkumlik kunini kamaytiradi. Bu ham o'sha kitobga bo'lgan juda katta bir targ'ibot deb o'ylayman. Demak, biz dunyoni mana shu boradagi tajribalarini ham o'rganishimiz kerak deymiz. Mana Dostoyevskiy, rus yozuvchisi. Turmada o'sha azob uqubatlarda och qolsa ham, chanqasa ham, hali istima chiqqanda ham hech narsa so'ramas ekan. Na ovqat, na suv, u faqat bir narsa so'rar ekan. Menga kitob bering. Faqat kitob so'rar ekan, toki men o'zligimni yo'qotib qo'ymay, o'zimni yo'qotib qo'ymaydir ekan. Mana buyuk bir donishmandning fikri hozir meni esimga keldi. Kitob o'qimagan bolalarimiz bizni yo'qotgan, boy bergan bolalarimiz deyapti. A biz qancha minglab bolalarimiz yo'qotdik-ku. Ular mana bizga qarshi hatto otlandi. Dabdaba qildik, lekin bolalarimiz Rossiyada yuribdi. Dunyoning juda ko'p joylarida jinoyatchiga aylanyapti. Demak, mana shu masalalarda biz kitobga qayta-qayta agar ota-onalarni bog'chadan o'sha hozir aytgandek ruhiy ehtiyojga aylanmasa kitob o'qish, biz bu borada yetarli bir natijaga erishmasligimiz mumkin. Hozir men ko'p mamlakatda o'rgandim, uzr, bitta Yaponiyada 2000 ta maktabga dars jadvaliga kiritilibdi. Yaponiya ibratli millat. Dunyodagi eng martabali millat. 2 soat uyingdan kitob olib kelib o'qi, maqsad bolakda kitob o'qish madaniyati, bu mehnatda siz aytganday. Telefon berib qo'ymaydi, kitob o'qi der ekan. Mana shuning uchun Yaponiya, marhamat Sulfiyapa. Biz och qolsak ham bolalarimiz o'qisin. Qarang, bizaga o'xshagan millatda biz ham hech qachon och qolmaganmiz. Lekin bolalarimiz o'qisin. Yaponlar ham hech qachon och qolmagan. Lekin ularning ham bolalari o'qisin.
bolaga kitob bering. Osmonlarda yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Bola oqqush, oq kaptar, dunyolardan bexabar, yovuzlik topmay xabar. Bolaga kitob bering. Igri yo'lga kirmasdan, otadan yuz burmasdan, kimdir pichoq bermasdan, bolaga kitob bering. Bolaga kitob bering. Internet degani darsimidan oqar zahar, dod demay ruzi mashhar. Bolaga kitob bering, kel. Kel kel diye imlar tuzoq, qabr qazir qazir choq, ming ming astagfirulloh. Bolaga kitob bering, xonlar kabi yurganlar, xon saroylar qurganlar, ne beray deb turganlar. Bolaga kitob bering, lisani tayirlarim, yurakka sayirlarim, avliyozot nurlarim. Bolaga kitob bering, ko'zlarini ochish kerak, g'aflatdan qochish kerak, qanot chiqazish kerak. Bolaga kitob bering, deysiz pul yig'ish kerak. Altın kümüş gerek, maşını alış gerek, samolyot alış gerek, ey Xudodan qo'rqish gerek. Bolaga kitob bering, bolaga kitob bering. Polapon u, Jayron u, kichik Abu Rayhon u, sizga qarab hayron u. Bolaga kitob bering, Buxoriy sarvarim u, Termiziy Anvarim u, Mahmud Zamaxsharim u. Bolaga kitob bering, bolaga kitob bering, ko'krak kirib yurganlar, ko'rkam saroy qurganlar, ne beray deb turganlar. Bolaga kitob bering, bolaga kitob bering. Kitobga o'ch bo'lsin u, yengilmas kuch bo'lsin u, keskir qilich bo'lsin u. Bolaga kitob bering, yoningizga kelsin u, Navoiyni bilsin u, baxtli bola bo'lsin u. Bolaga kitob bering, egri yo'lga kirmasdan, otadan yuz burmasdan, kimdir pichoq bermasdan, qo'lni qonga urmasdan, bolaga kitob bering. Rahmat. Endi opa, men bir o'tgan safar Sodiqjon aka degan shahar prokurorining o'rinbosari keldi-da. Men aytdim, nimaga bunaqa haligi keyingi paytlarda ayollar jinoyat qilyapti, ota bolani urayapti, bola onani pichoqlab qo'yib, bu nima bunaqa ko'payib ketdisam Quddus aka dedi. Biz mana shu avlodni bir necha yilda yo'qotib qo'ydik dedi. Kitob o'qimagan avlod keldi dedi hozir turli sohalarga. Ularga bugun pora kerak. Mamlakat rahbari murojaat qilib, xalqqa xizmat qilib, yo'qlarga pora kerak. Ko'ryapsiz, 400 ming dollar, 1 million dollar surbetlik, firibgarlik oshib ketyapti. Mana shu kitob o'qimaganda mevasini tatyapmiz. Marhamat, marhamat, marhamat do'stlar. Ochiq muloqot, marhamat. Bola shu holat keldi. Biz yaqinda shu farmon qaror chiqqandan keyin ishchi guruh tuzib, butun respublika viloyatlarini maktablariga kirib bordik, maktabdagi kutubxonalarni holati bilan tanishdik. Qanday ekan? Keyingi 20 yil, 25 yil davomida Xalq ta'limi vazirligi tomonidan oxirgi 2 yil, 17, 16 yil 55 nomda kitob chiqazib berilgan xolos. Boshqa 20 yil davomida 55 nomda maktab adabiyot uchun kitob chiqazilgan. Boshqa undan boshqa keyingi davrda kitob chiqmagan. Mana bu nima uchun bu bolaga kitob bering? Bolaga kitob bering deb aytamiz, kitob bu yetkazib bermaganimizdan keyin nima qanaqa kitob beramiz o'zi? O'sha 55 nomda kitob. Undan tashqari ota-onalardan sovg'a qilingan kitoblar juda ham kamchilik. Bugun maktab kutubxonalarini qaytadan ko'rib chiqish kerak. Rahmat sizga. Hatto ba'zi yangi loyihalarda maktablarda haligi partiya faollari Shuhratjon ko'zda tutilmagan ekan, kutubxona yo'q. 2006 yil 20 iyungacha respublikadagi hamma kutubxonalar Madaniyat vazirligi tizimida edi. 20 iyunda 2006 yil 381 qaror bilan hamma kutubxonalar kasblar kollejlariga va maktablarga tarqatib yuborildi. Har bir tumanda markazlashgan tuman kutubxonasi bor edi. Bolalar kutubxonasi bor edi. Uni qaysidir maktabga berib yubordi. Mana biz borib o'rganganimizda o'sha 30 ming, 40 ming, 50 ming fondi bo'lgan kutubxonada oz bor yo'g'i 3 mingta. Hammasi spisat qilib yuborgan kitoblardi. U alohida kutubxonalar yuridik shaxs emas. 1200 ta kitobi bor, 7 ta xodim ishlayapti o'sha. Xalq ta'limi tizimidagi kutubxonaga maktabga borsak, ularga kim pul beradi? Maktab direktori pul topib bera olmasa nima bo'ladi? 7 ta xodim ishlayapti. 20 mingta kitobi bor kutubxonada bitta xodim ishlayapti-da, 3 ta qorovul bor. Uni na o'sha kompyuter olib berishgan, na internetga ulashgan. Vaholanki o'sha 2006 yilgi qarorda internetga ulash butun nima deydi, respublika kutubxonasiga ulanish masalalari ham bor edi.
Afsuski, mana shu kutubxonalar bugungi kunda markazlashgan qoldi. Kadrlar tizimini o'sha shakllantirish, moddiy texnik bazasini shakllantirishdan tortib, umumiy bitta tizimga jamlanmagan. Mana Toshkent viloyatida Turon axborot kutubxona markazi bor, 40 bitta xodim bor, shundan 23 tasi o'rta maxsus ma'lumotli. Butun viloyatdagi kutubxonalar bilan qandaydir bularning bog'liqligi yo'q. Chunki unda nima bo'ladi u bechora? Maktabda 400 ming o'sha yerda kutubxona bor, men Turon kutubxona markaziga borib o'rgan 400 ming Abdulla Avloni tashkil qilgan bu kutubxonani. 5552 ta kitobxona bor, Qo'yliqda joylashgan. Afsuski o'sha bizni viloyatimizdan odamlar topib kelishga qiynalyapti. Ana. Shu demak o'qishga intiluvchilar bor. O'qishga intiluvchilar bor. Nihoyatda ko'p. Buni men bitta narsa bilan isbotlab protokol hozir Toshkent viloyatidagi misolda gapiryapti. Bu respublikaga taalluqli masala. Yo'q, masalani mana hozir Qamash tumanidan yozyaptilar. Biz kitob deb mana she'rlar o'qidilar, kitob bering deb. Qayerdan beraylik kitob deb yozyapti. Hatto tuman markazida ham kutubxona yo'q. Tuman markazida kutubxona yo'q. Gapiga hozir 381 insonlik qaror haqida aytildi. Haqiqatdan ham shu qaror qabul qilingan shu paytda va kutubxonalar kollejlarga qo'shib berilgan. 2001 yildan ommaviy kutubxonalar yo'qoldi. Yo'qoldi. Xalq o'qiydigan joy yo'q kutubxonalar. Marhamat. Ana viloyatlardan taklif qildik. Faqat u borligicha 2006 yilgacha ommaviy kutubxona bo'lardi, bolalar kutubxonasi bo'lardi. Tumanda kelgan odamga bemalol mana bu bizning bolalar kutubxonasi, mana bu kattalar kutubxonasi deb bemalol ko'rsata olardik-da. Hozir endi biz o'sha bolalar kutubxonamiz xalq ta'limi tasarrufiga o'tkazilganda biz o'sha o'tirgan binomizdan maktablarga olib borgan. Endi bu bilan o'tgani bilan biz yomon deganimiz yo'q-ku. O'quvchilarga ham endi o'quvchilar hozir soni rosa ko'p, hammasi kitobga chanqoq. Hamma mana shu axborot resurslarida, maktab kutubxonalarida hammasida bir xil muammo, kitoblar yetishmaydi. Biz endi bolalar kutubxonasini maktabga biriktirilgan, bu kattalar kutubxonani kollejlarga biriktirilgan. Masalan, hozir biz o'sha o'tirgan keng 10 xona, 12 xona kutubxonada Bo'ston kollejini kutubxonasi ikkita xodim bilan o'tiradi. Biz o'zi o'zi birov o'qiydimi kirib? Bola odamlar kirib kitob olib o'qiydimi o'zi? Bizdanmi? Bizga kitob o'qiydi. Endi narga alohida o'zimizning xonamizda o'tirganda endi bu maktab, maktabda o'quvchilar o'qiydi. Ularning javobgarligi bor. Masalan, kirib kelgan xodimdan to'xtang, assalomu alaykum, siz qayerdansiz, kimga kelyapsiz? Mingta chig'iriqdan o'tib, ana undan keyin, ana undan keyin axborot resurs markaziga kiradi. Unda ham biz opa, nechta kitobingiz bor mana kutubxonada? 3580 ta. Biz u paytda kitoblarimiz ko'p edi, mazmunan eskirgan kitoblar. Qo'chqor akanikida u 5000 ta kitob bor ko'yida. Shu shunaqa. Yo, qachon bir oxirgi marta bir markazlashgan holatda kitob bilan ta'minlangan borganmi kitob oxirgi marta? Qachon borgan? 28 nomda kitob berildi. Undan tashqari men o'zim moliya bo'limiga xat bilan chiqib, 10 million pulga 833 dona adabiyot oldim. O'zim mashhurda nashriyotga kelib, o'zim muammoni yechimi haqida. Bu muammo bor ekan. Demak, kutubxonalar yuridik maqomini yo'qotgan, maktabga ilova qilib berilgan. Maktabda o'tiramiz, tasarrufida o'tiramiz. Yo, endi kechirasiz, biz ham maktabda o'qiganmiz. Maktabda 10 minglik, 100 minglik o'zini kutubxonasi bor, darslik berardi, badiiy adabiyot. Mana biz bitta nimani o'rganish bo'yicha borganimizda tumanda, hozir endi qaysi tumanligini aytmayman. 26 ta aroq do'koni bor ekan, 7 ta kitob do'koni bor ekan. Men 7 ta kitob do'koni borligiga ham shubha qildim-da. Qani qayqaylarda ekan shu kitoblar, kitob do'konlarida bo'lsa, o'sha kitob do'konlarida ham kitob sotilmayotgan ekan. Ana yana bechora bolalarimiz, yana bolalarimiz o'qimayapti. Hech kim o'qimayapti deymiz. Marhamat. Marhamat. Желающих читать книг очень много детей. Но у нас, знаете, нет писателей, которые пишут для детей именно. Прозу читать нечего детям. Например, российских книг много, других стран книг они много. Они оттуда поставляют. Поставляют, вам. Да. Библиотеки, например, наша республиканская детская библиотека при Министерстве народного образования. У нас есть возможность купить, например, да, эти книги. Но в других, например, районных библиотеках, в городских библиотеках таких средств нету. Во-первых, школа не выделяет информационно-ресурсным центрам определенную сумму на приобретение литературы.
они должны включать в счет. Нет, это вот информационно-ресурсный центр, который находится при школе. Школа должна выделять какую-то сумму для приобретения. Это вот российские книги. Россияне, учащиеся, заняли в прошлом году первое место по чтению. Вот вы знаете, у нас выпускают литературу. Ну, надо отметить, что у нас литературу выпускают очень, как бы сказать, некачественная, что ли она у нас. Во-первых, оформление бумага. Не то. Бумага не та, например, да. Переплет не такой бывает иногда. Поэтому на это тоже, чтобы привлечь детей, например, маленьких детей, начиная с первого класса, дошкольников, мы должны, во-первых, сделать литературу красочной, яркой, чтобы ребенок была в толстой обложке была литература. Правильно. Потому что ребенок маленький, он может порвать книгу. Потом, поэтому мы должны выпускать вот такую. Как привлечь ребенка? Он читать, например, не может пока. Да. Вот если дошкольник приходит. Вот, такие красивые. Вот мы открываем, например, книгу. Вот эта книга заинтересует ребенка, к чтению может привлечь. Он может взять книгу. Мама должна почитать эту книгу. И тогда ребенок будет заинтересован в этой литературе. Бала оқиды да кейін. Чүнки Россияда тоғрысын айтыш керек. Жүде қаттық етібар. Чүнки технология рывожланыш үшін бала оқымасы болмайды. Например, книги 3D есть, которые аудиокитаплы такие вот, которые выпускают со звуками есть книги. Рахмат, бұл жерде гап болды. Kitob yetishmaydi, kitob yo'q deb, kitob bor. Faqat yo hozir bitta shu bolalar adabiyotiga to'xtalaylik-da Ilhom aka, hozir mana kitob ko'rsatdilar. Juda ko'p shu e'tiroz bo'ladiki, shu Rossiyadan kelayotgan kitoblarni ishlanishi, bizda nima texnologiya unaqa rivojlanmaganmi, shunaqa kitob ishlab chiqarish. Texnologiya jihatdan bizning 3D bosmaxonalarimiz hammasi ta'minlangan. Bundan ham zo'r narsalarni chiqarish mumkin, boshqa qilish mumkin. Lekin bizda muammo haqiqatan mana to'g'ri aytilar, yoshlarga yozadigan pisat elinadi. Endi she'riyat juda zo'r. She'riyat. She'riyat, lekin proza yo'q. Xayber To'xtaboyev. Ha, endi hozir hayot bo'lganlardan o'sha kishi hozir bolalar uchun, lekin bolalarga yozish eng qiyin. U uchun bola bo'lish kerak. Bolani ichini bilish kerak. Lekin shunga jur'at etilmayapti. O'sha jur'at etganlar baribir yana o'sha kattalarni nimasiga ketyapti-da. Mana hozir darsliklarning o'zida ham javob bermaydi. Bu bola tilida emas deyiladi. Ilmiylik kuchli deyiladi. Kuchli. Ha, shuning uchun bola tilini biladigan odamlar kerak. Endi mana hozir afarmiliyani ya, o'shaligi bezash, dizayn degan narsa bo'ldi-da. Mana shu universitetni bitirib kelgan yillarim har bir nashriyotda kamida 12 ta 13 tadan rassom ishlaydi. To'g'ri. Har bir rassomni 10 tadan o'zini rassomi bor. Qaysi mavzuda kim chiza oladi? O'shani chaqiradi, beradi. Bolalar uchun chizadigan alohida rassomlar bor edi. Kerak, to'g'ri. Endi bu chizish uchun bugun nima bo'lyapti? Biz mana kitobni olyapmiz, muqovani bemalol ishlashimiz mumkin. Kompyuter tiqilib yotibdi. Kinodan olamiz bir parchani, boshqa. Lekin buni ichiga beriladigan kichkinagina bir oq qora rang deymiz-da. Uni berish uchun kompyuterdan endi topa olmaysiz. Uni kitobni ichidagi qaysidir bir lavhani olib, uni ifodalash kerak. U rassom. Qani chizadigan rassom? Qani kitob o'qiydigan rassom? Rassom uni olib o'qish kerak. Avval mana shu muqova ham qo'lyozma rassomga taqdim etiladi. To'g'ri, to'g'ri. U o'zini qaysi bir kitobni umumiy bir g'oyasini ifodalaydigan lavhani olib, uni bezardi. Hozir unaqa narsa yo'q. Bu juda Ilhom aka kerak ekanda, yo qarang. To'g'ri. Lekin bitta masalada aka, shu bahona qilinmaydigan narsalar borda bu dunyoda. Hozir O'zbekistonda o'zbek xalqi kitob o'qiydimi yo'qmi degan masala ketyapti. Katta arava qayerdan ishda kichkidasi ham shu yerdan yuradi. Oddiygina bitta tahlil qilib olaylik, avar mana noshirlar turibdi. 1000 dona, 2000 dona, 3000 dona. Hatto Shukur Xolmirzayevniki ham 5000 bo'lishi mumkin bugun 32 million aholiga qilganda. Siz aytayapsiz, mana hozir bolalarga tiliga, balkim siz 1-chi, 2-chi, 3-chi sinfda aytayotgandirsiz. Biz 5-chi, 6-chi sinfda bizni Tupkandi tubida bo'lgan qishlog'imizda ham kichkina kutubxona bo'lar edi. Chingiz Aytmatov to'qir edik, O'lmas Umarbekov to'qir edik. Endi nima hozir nima muammo bo'layapti bizda? Kitobga ehtiyoj yo o'zimiz o'ldirdik. O'zimiz shu bizlarni avlod o'sha paytda yo
endi nimadir sabab bo'lgan. Buni bilmayman, lekin bugun nima qilish kerak degan savol tug'ilaveradi-da. Mana bunga qarang. Hozir bitta gap. Katta-katta idoralarda ba'zi balkim kinoya qilib ko'rsa yaxshi bo'lar, noqulay bo'layotgandir. Men gapirayotgan gapim, katta-katta idoralarda ishlaydigan rahbarlar, ha? Juda katta lavozimlarda ishlaydi. Xudoga shukr, o'zimiz ham olib, shunday stolida kitob bo'lsa, xodimlar ham o'qiy boshlaydi. Ey, xo'jayim shuni o'qir ekan, rahbar shuni o'qir ekan. Ey, men buni o'qish kerak ekan. Keyin Erkin akam deb sizning nashringizga aytadi. Bor shundan 100 ta kitob olib kel deydi, agar o'zida bo'lsa. O'zimizdan boshlab ko'rishimiz kerak bo'ladi. Kitoblar yetadi. Agar Erkin akamni yoki sizning nashriyotingizga 100 ming ta nima tushsa buyurtma. U kitob ming so'mga aylanib qoladi. To'g'rimi Erkin aka? Arzimagan pulga aylanib qoladi. Shuning uchun biz hozir aniq tashxis qo'yishimiz kerak. Hozir bizning odamlar uyda ko'rib turibdi. Ko'rayotgan odamlar aka, men uyimga kitob olib keldimmi? Men uyimga o'zi qachon kitob kelibdi? Men o'zi umrimda kitob ishlab ko'rganmanmi? Qo'limga xafa bo'lmasin. Bor shunaqa odamlar. 70% aholi hozir O'zbekistonda. Ahvol shu, siz aytayotgan ma'lum ko'rinadi, rahmat, to'g'ri aytayapsiz. Siz juda to'g'ri narsalarni aytib beryapsiz. Oldin unga yetkinimiz uchun hozir kitobga ehtiyoj masalasini ko'tarish kerak. Rahmat. Bugun siz aytgandek, ehtiyoj bo'lsa, xuddi nonga ehtiyoj bordi, suvga ehtiyoj bordi. Odam topadi, o'shani qanday qilib bitsam topadi. Mana yozadigan yozuvchilar kam, yozuvchilar kam emas. Biz juda katta yig'ilish bo'ldi O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida. Kattalarga yozadiganlar ham, tarjimonlar ham boshqa tilda yoza, hamma bolalar adabiyotida o'zini sinab ko'rsin, o'zini iste'dodli odam har jihatda iste'dodli bo'ladi. Hammasi hozir bolalar uchun ham alohida yozishyapti. Ular nashriyotlarda mana qaror chiqqandan keyin bolalar uchun. Olmasa nima qilasiz? Oladi. Mana endi chiqa qiziq bo'lib chiqyapti-yu, oladi. Nashriyotlar ham ishlayapti. Bitta akademik nashrdi. Qasrlar qurib qo'yibdi, lekin kitob yo'q-ku desa, kitobdan nomus qilyapti o'shalar. O'shalar kamayadi mana. Shu darajaga yetdi. Harakatga tushdi. Lekin hali o'zi o'g'ri, muttaham. Qasr qurgan, kitob qo'ymaydi. Muz eridi, endi o'chalar kitob o'qiydi, majbur. Yetkazay? Marhamat, uzr, marhamat. Men Xurshid Nurullayevman, Samarqand kitob olami, ma'naviy majmui majmuasining rahbariman. Menimcha har kun kitobxonlar bilan men ko'proq muloqotda bo'laman-da. Marhamat. Shuning uchun men ba'zi bir fikrlarni aytay. Bu kitob yo'q, kitob kam degan gaplarni men e'tiroz bildirganimga mana Qo'chqorjon to'g'ri sanitlar, kitobga nisbatan ehtiyoj bo'lish kerak. Ehtiyoj bo'lganda hamisha topiladi. Endi bir narsani aytmoqchiman. Yo'q, ehtiyoj bo'lmasa-chi, masalan, men fikrlarimni aytaman. Shu 20-yillarda jadidchilarimiz bo'lgan birinchi marta bizda ma'rifatni ko'taraylik deb chiqqanda ular nima uchun? Bizda ikkita dushmanimiz bor degan ular. Biri to'y, biri aza degan Mahmud Xo'ja Beshbu aytyapti. Ko'p gapiradi. Shuni deyapti, biz qanday yengishimiz mumkin bu dushmanni? Faqat ma'rifat orqali. Bu ma'rifatni qanday qilish kerak? Tezlik bilan maktab ochish kerak va hokazo, ularni yo'q qilindi ular. Endi birinchi marta kitob haqida respublikamizda qachon paydo bo'ldi bu muammoni yechimini gapirish? Bu 2015 yil 9 dekabrda Vazirlar Mahkamasida kitob haqida masala ko'rib chiqildi. Har bir viloyatda kitob olami tashkil qilish topshirig'i berildi. Mana shunda bizda Samarqandda ham 2016 yil 16 yanvarda hokimning topshirig'i bilan shahardagi eng ko'rkam joyida. Chunki kitob magazinlar ko'rkam, odam gavjum joyda bo'lishi kerak. Ko'k saroyda shunday biqinida Samarqand kitob olami qurildi. Xo'p, endi bugungi mavzuga to'xtalsak, sizning tashkilotingiz rahmat. Endi mana shu kitob ke ehtiyoj bo'lish paydo qilish uchun bir narsa qilingan edi-da. Endi mana shu prezidentimiz birinchi qarorlardan, farmoyishlardan biri mana shu 12 yanvardagi komissiya tuzish. Komissiyaga juda ham nimalar ko'rish haqida topshiriqlar berildi. Masalan, hozirgi hamma muammolar u yerda qo'yildi, shuni ko'rib chiqaylik deb. 8 oydan keyin 13 sentyabrda qaror qabul qilindi. Mana qaror 5 yo'nalishda 35 banddan iborat topshiriqdan. Har biriga aniq mana shu komissiya qo'yilgan masalalarda nima qilgan haqida yozib chiqilgan. Ana shu 35 ta. Hozir endi oxirgi 5 yil qismini aytaman, targ'ibot qismini. Targ'ibot qismini aytaman. 10 ta qism nima iborat. Siz hozircha bizga muammo va yechim haqida fikr qanday qilib ehtiyojga aylanmaydi? Ehtiyojga aylanganda siz fikringizcha
bizani millionlab bola mardikor bo'lib yurmasdi, bilimbon bo'lib. Endi ota-onalarni ham zimmasiga qandaydir ta'sir choralarini aytish kerak. Mana shu nima qilsak endi? Mana qonun ham bor, qaror ham bor. Assalomu alaykum Quddus aka va mehmonlar, ekspertlar. Men mana eshitib o'tiribman, ancha vaqtdan beri biz hammamiz aytayapmizki, shaklga e'tibor qaratyapmiz. Ya'ni kitob do'konlarini ko'paytirishimiz kerak, kitob sonini. Biz qachon sifatga qaraymiz? Misol uchun mana qo'limda mehr va qadr degan ertaklar to'plami turibdi. Bu nusxasi, ya'ni kopiyasi. Milliy tiklanish partiyasi tomonidan o'sha Olmazor tuman tomonidan berilgan edi. Odamni o'ldirib yeydigan emasmi, yeydigan haqida ertak emasmi? Bu odamni o'ldirib yeydigan haqida, ya'ni ota uylangan ayol o'gay ona aytadiki, qadrlari ham bor. Mana shuni mana kadrlari turibdi ekan. Marhamat. O'gay enaning kasali, ya'ni ayol kishi birinchi o'rin shart qo'yapti erkakka. Ya'ni o'sha u aytayaptiki, o'g'lingni so'yib, go'shtini pishirib bersang, ana undan keyin tinch yashash va xotirjam bo'lish haqida gapiriladi. Bu yerda birinchidan bolada o'q eshitib turgan bolada ichki hissiyotni o'ldirish. Nimani hissiyoti? Borliqqa nisbatan go'zallikka, axloq, odob, etika, estetikaga nisbatan go'zallikni o'ldirish. Ya'ni yolg'onni o'rgatadi. Kasal bo'lib yotibdi ona, o'gay ona. Bu yolg'onni o'rgatish. Birinchisi. Ikkinchidan unda kannibalizm xarakteri shakllanadi. Ya'ni o'sha odamni o'ldirish, aldov yo'li bilan o'ldirish, tezak terishga olib borish, o'tinga enkaga vaqt bolta bilan urib o'ldirish, yana o'rgatyapti bolta bilan urib o'ldirish haqida. Bolaga. Bola o'qib beradi. Ye, to'xtang deydi. Bolta bilan urib o'ldirsa o'ladimi deb so'raydi baribir. Xohlasa xohlamasa so'raydi. Ya'ni boshqatdan qaytaring, aynan shu joylarini qaytaradi. Agar o'tin olib kelishga, tezak terishga ikki xil yolg'onni o'rgatyapti shu yerda o'zida. Undan tashqari, undan keyingi yana bir ertak bor. Mana sizlarda ham bor ekan kadr. Undan keyingi ertakka qanday qilib yana o'rgatyaptiki, o'sha juvoldizni tepadan turib og'izga tashlab o'ldirish. Birinchisi, qorin teshib chiqadi deydi. Ikkinchisi, angishvonani tashlab yorsa tomog'iga tiqilib o'lishi haqida gapiriladi. Ya'ni bolada qanday qilib o'ldirish haqida yo'llanma, ko'rsatma berilyapti. Bu degani biz hozir shaklga e'tibor qarataversa kitobni ko'paytirish kerak sonini. Yo'q, biz sifatga qaramas ekanmiz. Uni bolani bugundan boshlab tarbiyasiga, ya'ni o'sha Ne'matxon Ishqiya yozgan asarlarda bir narsani aytib ketadilar. Bola 3 marta otadan so'ragandan keyin u 4-inchisida aytiladiki, unda 4-inchi zarba o'shanga nisbatan, ya'ni teskari fikr uyg'onishi. Bu yerda ham xuddi mana shu ertaklarda mana shu narsa kelyapti. Undan tashqari jahon xalqlari ertaklari deyilyapti-da, bu yerda boltavoy, ya'ni o'zbekcha ism berilyapti. Uni o'zing o'qigan bo'lish mumkin. Yoki Schwarz, yoki palon jon emas. Qaysi xalqdan olingani ham yozilmaganda bu kitob bo'yicha bizdan bir o'rganishlarda shu kitobni nashr Merius nashriyotini ko'rsatinglar iltimos. Yo, Merius nashriyoti chop etilgan ekan 2016-yilda, lekin xususiy nashriyotda, lekin bu nima bu? Bu agar bu o'qitga chala savod, savod yetmagan umuman biznesga berib qo'yilishining oqibati bu. Biz nima uchun bu kitobni biz o'rgandik bu kitobni? 13-yilda shu kitoblar chiqqan uchun yopib qo'yilgan nashriyot. 16-yilda shu kitob yopilgani bilan nashriyot 2013-yilda yopilyapti, lekin 2016-yilda yana chop etilyapti. 16-yilda bu kitob chiqib kelyapti. Yopilgan nashriyot bozordagi uchoqlar bir so'm pul, ikki so'm qilaman degan odamlar ma'naviyat tushunmagan, bugun buni bolasiga qanaqa ko'tarib boradi degan savol bizani ham juda qiynadi. Bu ichi biz juda o'rgandik. Odam bola uxlamay chiqadi-yu, odamni go'shini yeb ertak bo'lsa. Ana, xuddi shu masala og'irda bizga ham. Xuddi shuning uchun ham biz bu bo'yicha boshqara ki, har qanday triller filmlari, chet el kinolari bor, shunda ham 18 yo plus 18 deb qo'yiladi. Agar bu film ishlansa, undan yaxshiroq film chiqadi. Har qanday triller filmdan. Nima bo'lganda ham bu nashriyot bugun faoliyat yuritmayapti. Biz bu bo'yicha tegishli huquq tartibot organlariga masalani qo'yganmiz. Lekin nimaga hali hamon turibdi-da kitob rastalaridan? Yo, kitob rastalaridan olindi bu kitob. Deyarli qolmadi bu kitob. Endi ikkinchi tomoni bor. Matbuot va axborot agar hozir nimaga bu qaralmayapti degan savol tug'iladi-da, nimaga shunga qarshi chiqquncha qayoqda edi odamlarni ko'zi degan savol bo'lishi mumkin. Matbuot va axborot agentlik vakolatli organ. Ya'ni kitobni chiqqandagi hamma qatori ko'radi. Mana masala. Ilgarigi zamonda endi sal bo'lsa ham aytish kerak, senzura degan narsa bor edi.
Yo, badiiy kengash. Badiiy kengash degan narsa bo'ldi, boshchilik aytgandi. Badiiy kengash degan tashkil organ buni o'rganardi. Hozir shu narsa yo'qligiga hisobiga yoki qaysidir juda ham erkinlik deya boshqacha tushunishni hisobiga bu chiqqan narsa va bunaqa holatlarga deyarli yo'q. Bugun o'rta hisobda 4000 5000 nomda kitob chiqsa, bitta bo'lsa ham ko'p albatta. Lekin bunaqa kitoblarga qarshi kurash boshlaganmiz. Mana bu o'nlab maqolalar e'lon qildik bunaqa. Rahmat, rahmat. Mana qarang, bitta har qanday muxoliflar, dushmanlar o'sha haqni mutiq qilish uchun, yo'ldan ozdirish uchun birinchi o'nlab metodlari bor. Birinchisi o'shnaqa nihoyatda yengil-yelpi fahsh kitoblarni chiqarishdi. Haqni yo'ldan ozdirishdi, niyat qilishar ekanda maqsad qilar ekan. Mana bitta o'zbek ayolini, mana siz ayol kishisiz. Hozir muallifga ham so'z beramiz. Mana deydi, erini quchog'ida, erini quchog'ida, oynisa erini quchog'ida, esiz Rustam aka meni bunday o'rischalab quchib erkalamagan edi. Qani endi falakni gardishi to'ntarish bo'lsa, yana baringizda bo'lsam edi Rustam aka deb romandan parcha. O'zbek ayoli. Bu qanaqa buni, bu ham sizlarga ming rahmat. Muallif shu yerdami? Marhamat. E'lon qildik, ekspert guruhi tuzib, nimaki bu jamoatchilik uyg'onishi kerakda. To'g'ri-da. Bitta tashkilot bilan buni oxiriga yetib bo'lmaydi. Marhamat, Ahmadjon Yusupov shu masalaga bir izoh bering. Bu yerda qolgan narsalarni men o'qisam reklama qilgan bo'laman, lekin shu qadar uyat. Lekin bu kitob bo'lib chiqyapti. Yo, lekin mana shu nashr etilgan nashriyot mualliflarini bugun qo'shqoriga ochiq aytishimiz kerak jamoatchilik oldida. Marhamat. Sal insof bo'lish kerak endi bu o'zbek ayoli erini quchog'ida turib, demak, oldin Rustam akaning quchog'ida bo'lganda, shunaqada endi. Shunaqa bo'layapti. Yozyapti-ku. Xafa gap shundaki, bunday kitoblarni ko'plab bozor rastalarida paydo bo'lib ketishining asosiy sababi bu kitoblar juda ham bozorgir. Uning muqovasi ham odamni e'tiborini boshqa kitoblarga nisbatan ko'proq jalb qiladi. Uni ichidagi mazmun mohiyat ayniqsa yoshlar bir ertangi ertangi kunga ko'proq qiziqqan yoshlar mana shunday kitoblar bir o'smirlar. O'smirlarga nisbatan ko'proq bir o'smirlarda qiziqish paydo bo'lganligi va bunga ehtiyoj borligini bilgan ayrim yozuvchilar endi qo'shtirnoq ichida aytish mumkin chunki u kitoblarda aytilgan gaplar, u kitoblarda tasvirlangan voqealarni bir studiyada turib O'zbekiston xalqiga aytishga har bir inson iymanadi, tortinadi. Lekin shunday pornografiya, qo'pol qilib aytganda pornografik asarlar. Nima o'ylab topdi bular? Bular endi pornograf yozuvchilar bular. Bular pul, pul bo'lsa bo'ldi. Hech qanday millat, vijdon, uyat, adabiyotga kirmas kerak. Ular bozor solinishni bozorga boradi, boshqatdan teraj qilib bosib chiqib 100 minglab terajlar sotyapti. Mana men kitobxonachilar bilan gaplashganda aytayaptiki, odamlar kelib so'raydi, shu o'shalarning kitobini so'raydi. Qanaqa yoshlar kelib haligindaqa kitobingizdan bersangiz o'sha kitob bormi? Uni qanday to'xtatish mumkin? Qanday to'xtatish mumkin? Agar seni shaxsiy cho'ntaging bilan millatni tarbiyat turganda o'sha to'qnash kelganda vijdoning ishga tushmasa sen qanaqa to'xtatib bo'lmaydi? Qanaqa qilib yozishsan sen? Aytgan O'zbekistonda bo'lsa, sotilayotgan joy O'zbekiston bo'lsa, nimaga uni oldini olish mumkin emas? Mana hozir mana shuna kitoblar avvalo o'zimiz yo'l qo'yib berdik, bo'shliq paydo bo'ldi-da, bolalar shunga o'rganib qoldi. Daydi qiz. Qachongacha biz beldan pastga qaraydigan bo'ldik? Boshimiz egikmi yo? Oldinga qaray olmaymizmi? Nima uchun xususiylar chiqdi? Hozir bitta muammo bor. Muharrir masalasi. Nafaqa u davlat nimasida ham, nashriyotida ham xususiy. Xususiylarda muharrir degan narsaning o'zi yo'q. Xato, g'ij-g'ij. Yo'q. Mana men kitob nimasini ochdim-da, mana bu davlat nimasida muharrir. O'qib berdingmi? Men bergan narsani, ana unaqalariga tegmadi. Sen xatolarini to'g'riladi, u yog'ini biz o'zimiz. Bo'ldi, u shilqi bilanligi. Lekin ana o'sha yerda javob beradigan muharrir bo'lganda edi. Mana bu narsalar saqlab qolinardi. Yo, muharrir masalan, ma'naviyatimizga, milliy mentalitetimiz zid yoshlarni buzishga qaratilgan bo'lsa, u nashriyot direktori javob bermaydimi? Pul bo'lsa bo'ldimi? Unga faqat pul. U nashriyot nizomida yo'q uni. Unda narsa yo'q. U qog'ozni topadi. Bosishni nima qiladi? Endi biz o'z qo'limiz bilan hozir yoshlarni zaharlaymizmi endi? Hech bo'lmasa, bitta hech bo'lmasa bir muharrir. Muharrir ham uni bosh muharrir ham qayerdadir yollanib, o'shaning nomi bilan nashriyot ochiladi. Qonunda belgilangan va u boshqa tomondan ko'chadan topilgan muharrirlar va korrekturlarga o'qitiladi.
ular hech qanaqa pulini oladi, qo'lini qo'yib beradi, u yoq bilan ish yo'q. Nimaga shu narsa? Jasur aka, tartibga olinmagan, marhamat. Mana shunaqa narsalar ham bor. Marhamat, fikrlarni tugatib, marhamat. Nima demoqchisiz? Hozir, hozir. Bir og'iz sizga so'z beramiz. Mana biz ham xususiy nashriyotdamiz. Hozir aynan juda kerakli masala ko'tarilyapti. Har bitta xonadonga kitob kirib borishi, kitob kirganda ham saviyali kitob kirib borish haqida gap ketyapti. Bu asosiy muhim masala deb o'ylayman. Chunki farzandlarimizning saviyasi kitob bilan bog'liq ekan. Kitoblarni muhokama qilyapsiz, xususiy ekansiz. Tushunarli. Aynan shu noshir va nashriyotlarni faoliyati bilan bog'liq masala bu. Agar biz kitoblar saviyasi haqida gapirar ekanmiz, demak nashriyotlarning faoliyatiga, o'sha noshirlarning faoliyatiga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Hozir juda kerakli gap aytib o'tdilar. Nashriyotlarda kadr masalasi yaxshi emasligi. Menimcha shu matbuot va axborot agentligi shu kabi yuqori tashkilot pornografik asarlarni chop etsa, men ham o'qib tilim aylanmayapti. Mana hozir demak, nazorat qilish uchun shu ishlarni nazorat qilish uchun har bitta o'sha nashriyotda yetarli darajada o'zini muharrirlar bo'lish kerak. Mutaxassislar bo'lish kerak. Agar yetarli darajada mutaxassis bo'lmadimi, bundan nashriyotni ochishga yo'l qo'yish kerak emas. Qana qilib muharriri, mutaxassislari, redaktorlari, kerakli dizaynerlari bo'lmagan nashriyotlarni ochishiga yo'l qo'yish mumkin. Bitta odam direktor, o'zi muharrir, musahhih, sahifalovchi, o'zi demak yuk tashuvchi, sotuvchi, o'zi marketing, o'zi ishlab shunaqa bo'lishi mumkinmi? Agar shunaqa bo'lar ekan, demak kitoblarning saviyasi shunga borib taqaladi. Mana biz ham xususiy demak nashriyotdamiz. Mana Oltin zanglama Shuhrat kitobini chiqarganmiz. Yangi asr avlodi nashriyotidan chiqqan. Xuddi shu kitobimizni birga bir deyarli ko'chirib, faqat ichida xatolar bilan chiqarishyapti, saviyasini, mana sifatini o'zingiz sizdan olgan, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. O'zingiz eng dahshatlisi ichida agar bu xatni svetinya degan narsa bor, shuni ochib qarasangiz, Shuhrat emas, Shukrullo degan so'z turibdi. Kim misol uchun shularni kimdir nazorat qilish kerak-ku. Demak, nashriyotlarimizda shunaqa xodimlarimiz kam ekan, bunaqa xatolar menimcha hali ko'p bo'ladi. Bu demak pulda, demak pul. Kitob chiqarish bu ziyo tarqatish, ilm, lekin adabiyot va san'atni bozorga aylantirsak tamom bo'ladi. Qarang. Rahmat, endi hozir Zulfiya opa, bu sohaga javobgar, masalan, agentlik bor. Qanday tartibda masalan xususiy nashriyot ochiladi, kim ochiladi, kim bunga litsenziya beradi? Marhamat. Buni bir talablari bormi, marhamat? Qachon bunga nuqta qo'yiladi? Qachondir nuqta qo'yilishiga, endi mana unaqa kitoblar bizga hali pornografiya tashqaridan kirib keladi desak, men maqolani ayta olmadim, to'g'ri aytyapsiz. Uyalasiz. Buni chimildiqni ichidagi nimalar degan hali kitob, roman. Chimildiqni ichidagi deb yana shunaqa sal chuqur kirib ketyapmiz. Buni tartibi bor o'zini. Marhamat. Bugungi kunda mana noshirlik faoliyati amaldagi qonunchilik asosida tartibga solinadi. Uni davlat xohlasa yopsa, yo xohlasa uni chiqarilayotgan nimalarni nashrlarni senzuradan o'tkazsa, bunday narsa yo'q hozir. Yo'q, yo'q, badiiy kengash, to'xtang, to'xtang. Badiiy monitoring qilish kerak. Ha, monitoring. Monitoring bor, to'xtang. Badiiy kengash bu nashr chiqishdan oldin majburlansa bu senzuraga kiradi. Majburlansa bu senzuraga kiradi. Demak, bugungi kunda matbuot axborot agentligini vakolati faqat taqdimnoma kiritish. Vakolati cheklangan. Bu nashriyotlar uchun yaxshi. Bitta davlat boshqaruv organi o'zi xohlasa borib yopsa, yo bo'lmasa boshqa anaqalar bo'lsa, bu boshqa narsaga olib keladi. O'shaning uchun o'sha noshirlarni, nashriyotlarni, mutaxassislarni asosan o'sha bosh muharrirning mas'uliyati bo'lish kerak. Ya litsenziya berayotgan paytda talab qo'yiladimi? Albatta, albatta. Muharrir bo'lsin. Bu talab bor. Litsenziyalash bo'yicha noshirlik faoliyati to'g'risidagi qonunimiz bor. O'sha qonunga muvofiq bir nechta talablar qo'yilgan. Endi hozir ochuvchasiga gaplashamiz. Bu mana noshirlar ham bor, hamma biladi, mutaxassislar. Birinchidan bosh muharrirni talabi bor. 3 yildan kam bo'lmagan staji bo'lish kerak. 3 yildan kam bo'lmagan o'sha yo'nalishda nashriyotda ishlagan bo'lish kerak. Ha, endi men tushuntirib beraman shuni. Bizani tadbirkorlar, umuman bizani xalq juda zirak va juda haliga nima deydi? Tadbirkorlarimiz ayniqsa juda ustaman. Endi tadbirkor pul tikyaptimi?
u tadbirkor noshirlik faoliyatiga umuman aloqasi yo'q. Pul ishlasa bo'ladi. U kim, u nima qiladi? Men muharrirdan iltimos qilaman. Hujjatingni ber. Men shuni tikib litsenziya olaman. Litsenziyaga hujjatni belgilangan tartibda topshiradi ular. Qonuniy. Ha, qonuniy. Kimni tekshiramiz? Palo muharrir bormi? Qani? Bor ekan, zo'r muharrir ekan. U sharhda ishlagan ekan, O'zbekiston nashriyotida ishlagan ekan. Yo, zo'r ekan deymiz, beramiz. Galstukchalarni taqib keladilar. To'g'ri, to'g'ri. Hammasi qonuniy bo'ladi. Nashriyot suhbatda, yo, suhbat o'tkazilmaydi, lekin o'sha hujjatda to'g'ri. Litsenziya bitimi tuziladi. Litsenziya komissiya qaror qilgandan keyin bitim tuziladi. O'sha bitimni biz yozib qo'yamiz. Qonun doirasida hamma talablar qo'yiladi. U tadbirkor xo'p deydi, oladi, litsenziya olgan. Boradi, muharrirga rahmat deydi, boshqasini olib keladi, boshqasi ishlaydi. Chunki u muharrir vaqti yo'q. U ikkita nashriyotda ishlaydi bechara. Albatta. Endi oxirgacha yetkazib oling. Endi bunaqa tartibda yana bitta tadbirkorlar tomon bo'lsa degan bitta tomon bor mana. Hozir moratoriy e'lon qilindi. Bu juda yaxshi narsa. Tekshirilmaydi. Biz borib ko'ra olmaymiz uni. Kim ishlayapti? Tekshirilmaydi. To'g'ri. Endi keyin mamlakat kitoblar har xil chiqaveradi. Nima uchun chiqaveradi? Bozorbob. To'pa to'g'ri. Tadbirkorning ishi. U mana shu vatanni bolasi bo'lsa, u o'ylash kerak mana shu vaqtda. To'g'ri. To'g'ri aytasiz. Endi men albatta tugatman. Endi bularni nazoratini kuchaytirish bo'yicha hozir kimdir aytdi, qachon bunga chek qo'yiladi? Unga chek qo'yish uchun senzurani qaytarib kelish kerak. Yo, endi kechirasiz. Endi bu biz undan ketganmiz. Ularni targ'ib qilish senzura bilan aloqasi yo'q. Uni yo'q. Nashr etish. Undan oldin mana chiqdi. Chekingan bo'ladi. Yo, mana chiqdi. Nashr chiqishdan oldin u chiqqandan keyin o'sha tarqab bo'ldi. Uni monitoring qilish bizada o'zimizni tizimda bor. Monitoring qilgandan keyin foydasi yo'q. Marhamat, sizning taklifingiz. Yo'q, endi avvalo shuni aytish kerak-da. O'sha matbuot va axborot agentligi hozir juda ulkan va mashaqqatli ish qilishyapti. Bularni sudga ham berishmoqchi bo'lyapti, chunki bu soha tamomila nazoratsiz yovvoyi bo'lib ketgandi. Nima qilsa qilishdi? Nima buga yozishdi? Hamma kitob yozdi, fahsh, behayolik. Endi ularni hozir eplab olish ancha qiyin bo'lyapti. Lekin baribir jamoatchilik, birinchi o'rinda jamoatchilik nazorati degan narsani o'rnatish kerak. Undan tashqari biz hozir yangi tuzilma bosh muharrir klubini tashkil qildik. Muharrirlar bir-birini bilsin, bir-birini kitobiga munosabat bildirsin. Bu birinchisi. Ikkinchisi, yaqinda o'ylab turibmiz, noshirlarni odob-axloq kodeksini ishlab chiqishimiz kerak ekan bugun. Baribir tortish kerak ularni. Tortish kerak. Hamonki bunaqa hujjatlarimiz oxiriga yetmagan ekan, noshirlik bu bir-birini ko'rmagan ekan, bir-birini ko'rmasa hamma narsa bozorga chiqib ketyapti. Eng yomon tomoni shundaki, bizda litsenziya olgan nashriyotni xabarsiz chiqib ketgan kitoblar ham bor. Ana. Bu holat bo'yicha biz nazorat organlari bilan ishlayapmiz albatta. Lekin kontrafakt mahsulotlar ham juda ko'payib bormoqda. Butun dunyoda muammo. Endi bilasizmi, mana yana bugungi mavzuga qaytsak-da do'stim. Mana shu millatni o'z farzandlarini pul deb zaharlayotganlar kitob o'qimagan. Ular ichi vahshiylik. Bu qanday qilib yosh murg'aklarga o'zbek ayolini erini quchoqida o'ynashini eslatadigan romanni qissalarni yoki voqealarni matn etadi. Uning uchun vijdon bo'l, xudo kerak. Marhamat. Yoki 3-4 ta kitobni deb biz kitobni targ'ibot emas, kitobdan qo'rqitib qo'yayotganga o'xshaymiz-da. Yo, bunaqa kitoblarga munosabat shunaqangi haqqi yozuvchilarga, o'zbek yozuvchilariga yoki jahon yozuvchilar kitoblarini chiqarib, o'sha hokimliklar sotgan kutubxonalarni yoki kafe barlarga aylantirgan kitob kutubxonalarini kitobxonaga aylantirsakgina, ularni yaxshi kitob bilan ta'minlasakgina, quyosh nur sochganda boshqa chiroqlar ko'rinmay qolganda bu kitoblar o'zidan yo'qib ketadi. Hozir biz o'sha 1-2 ta fahsh kitoblarni reklama qilyapmiz va kitob targ'ibotini qo'rqityapmiz. Ozod Sharofiddinning bir gapi bor. Agar janrni yomoni bo'lmaydi, yozuvchini yaxshi yomoni bo'ladi. Gidima Passon yoki o'sha Bavari xonim bu asarlar dunyo o'qiydi. Nega biz janr yoki senzurani belgilab qo'yishimiz kerak? Bu aynan ularga mikrofonni yaqinroq boshlang. Ma'naviyatga xalqqa moslashib ketayotgan adabiyot bu, xalqqa moslashib ketayotgan. Va bu yerda hech qanaqa senzura adabiyot deb bo'lmaydi, do'stim. Endi kechirasiz, bizga ham adabiyot. Marhamat, marhamat, yoshlarga ham so'z beraylik, marhamat. Pul kerakdir. Pul kerak bo'lsa boshqa ishlab chiqarish shug'ullanish kerakda endi u. Kitob o'zi muqaddas narsa bo'lsa, sohalardan bittasi
Meni fikrimcha asarlarni targ'iboti bizda juda ham sust. Biror bir saytda yo biror bir ommaviy axborot vositasida yangi chiqqan kitob haqida taqrizlar yo'q. Mana shunday kitob chiqdi degan bir e'lonlar yo'q. Bir odamlar mana shu kitobni o'qidim, mazmuni shunaqa ekan degan bir taassurotlar yo'q. Hamma gap shunda. Keyin mana senzura buni hech kim buni senzurani qaytarish tarafdori emas. U noto'g'ri. Hech kim buni oldindan ko'rish vakolatiga ega bo'lmagandan keyin bunaqa kitoblar chiqishi tabiiy. Bunga qarshi kurashning eng samarali yo'li o'sha kitob sotib olmaslik. Hech kim agar o'shalarga kitoblarni sotib olmasa, o'zi-o'zidan bozorga sot bo'ladi. Rahmat, rahmat. Yo, endi jamoatchilik nazorati biz taklif qilamiz. Matbuot va axborot agentligi kelinglar shunaqa narsalarni ochiq oshkora har oyda. Marhamat, birgalik ham reklama qilaylik. Marhamat. Kitobxonlik madaniyati degan so'z bor. Uni rivojlantirish, shakllantirish u qachon boshlanadi? U oiladan, yoshlikdan boshlanadi. Mana qaysi birimiz kechasi bolaga ertak o'qib beramiz? Kam? Yo'q. To'g'rimi? Agarda har qaysi bola lekin so'raydi, erta yetib bering deydi. O'shanda erta yetib berish mumkin-ku? Boshidan, to'g'rimi? Keyin, xo'p, kitob kam, lekin kutubxonaga olib borish mumkin-ku bolani? Bola kutubxonaga borsa, mana shu kitoblarni ko'radi, chiroyligini ko'radi, qiziqish uyg'onadi, qiziqtira oladi. Kitobxonlik madaniyatini shakllantirishda birinchi ertak, qissa, undan keyin romanga o'tamiz. Romanni o'zi ham topib o'qiydi, lekin birinchi bor shu kichkina ertakdan boshlaymiz. Ota-ona ertak olmasa, kitob olmasa, hamma fojia shunda-da. Kim qanday qilamiz? Har bir o'qish kerak, ota-ona. Yo, endi olmayapti-da, hozir masala shunda. Xo'p, xo'p, ijtimoiy tarmoqlar chiqdi. To'g'rimi? Bizaning respublika bolalar kutubxonasida 3 saytimiz bor. Birinchisi kitob.uz, taqvim va odob. 3 saytda biz juda ko'p ma'lumot beramiz va kitobxon kuni kun kitobxoni degan ko'rik tanlov o'tkazdik. Juda ko'p bolalar qatnashdi. Ota-onalar ham, kattalar ham qatnashdi. Kitob olishdi. Undan tashqari biz respublika bolalar kutubxonasida o'zimizning bolalar adabiyoti degan respublikada yagona CD diskli mana mana CD diskli jurnal chiqaramiz. Marhamat. Undan tashqari mana xalq ta'limi buyurtmalari bilan birgalikda mana bunaqa bugungi kunga 40 ta audio kitob chiqardik. Yillik yakuniga 100 ta bo'ladi, bu 200 ta axborot resurs markazlariga boradi. Bu yerda gap shundaki, hozir bu ko'rsatuvimizdan ko'zlangan maqsad mana Qo'chqor aka juda to'g'ri aytdi. Har bir oilaga endi biz qanday qilib bo'lsa ham bolalarni, yoshlarni kitob o'qishga o'rgatishimiz kerak, boshqa yo'l yo'q. Mana bitta misol aytaman. Angliyada 35 million ota-ona bibliotekaga qatnar ekan, faqat bolalari uchun. O'zi 66 million aholisi bor. 35 man, shuning uchun Angliya, London. Marhamat, yoshlar ittifoqidan vakillar ishtirok etyapti. Hozirda yaxshi fikrda aytdilar, ijtimoiy tarmoqlar masalasi, ijtimoiy tarmoqlardan shu ertalabdan kechgacha bir mansabdorda yo bir bo'lgan voqeani muhokama qilamiz degan aytganda birorta bir kitob haqida bir muhokama yo'q. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy apparati mas'ul xodimiman. Aynan bugun yoshlar masalasi juda ko'p tilga olindi. Bugun O'zbekistonda yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi qonun qabul qilingan kun. Avvalo bu kun bilan barcha yoshlarni qutlaymiz. Endi O'zbekiston yoshlar ittifoqi aynan yoshlar o'rtasida kitobxonlik madaniyatini shakllantirish maqsadida muammo mavjud 4 qator yirik loyihani amalga oshiryapti. Ulardan biri eng katta shu shov-shuvlarga sabab bo'lgan loyihalarimizdan biri bu hamkor tashkilotlarimizdan mana o'tirishibdi ustozlarimiz bilan birga o'tkaziladigan yosh kitobxon tanlovimiz. Joriy yilda o'sha yosh kitobxon tanlovimizda o'sha dastlabki bosqichda ariza topshirgan sonlar yoshlarimiz soni hattoki o'sha sirtqi oliy ta'limda kunduzgi oliy ta'limda o'sha ariza topshirgan demak talabalarimiz sonidan ko'p ekanligi bizni quvontirdi. Ayni damda tanlovimizning demak viloyat bosqichlarini o'tkazish bo'yicha katta tayyorgarlik ishlar olib borilmoqda. Bu bitta tanlovimiz. Ikkinchi tanlovimiz aynan kitobxonlik madaniyatini shakllantirish bo'yicha yoshlar kutubxonasi. Mana yuqorida kitoblarimiz surati ham aks etildi. Bu nima degan? Bu loyihamizning maqsadi nimadan iborat? Yoshlar kutubxonamiz o'sha prezidentimizning maxsus o'sha farmonlari asosida o'zimizning yoshlar nashriyot uyimizda chop etilyapti. Buning mohiyati nimadan iborat? Bu kitob, demak biz ijtimoiy tarmoqlarda so'rovnoma o'tkazdik. Yoshlarimiz kutubxonalarida qanaqa kitoblar yo'q. Undan tashqari yoshlarimiz qanaqa kitoblarni o'qishni xohlaydi. Demak, so'rovnomalarimiz ijtimoiy tarmoqda o'tkazilgan so'rovnoma natijasida yoshlarimiz tomonidan 1000 ga yaqin kitoblar ro'yxati shakllantirildi. Biz hamkorlarimiz tomonidan ushbu kitoblarni demak saralash nuqtai nazaridan ularga taklif bilan chiqdik va o'sha hamkorlarimiz 200 nomdagi kitoblarni bizga tavsiya qilishdi. Bugungi kunda
marhamat. Bu yerda bizga endi ko'proq xafa bo'lmang. Muammo va yechim, muammo va yechim. Bitta ustoz yechimimiz bor. Bir haftada bir kitob degan loyihani joriy qildik. Bu loyiha shunaqa iboratki, yoshlarimiz o'rtasida demak 10 ta kitob tavsiya qilinadi. Ijtimoiy tarmoqda eng ko'p ovoz olgan kitobimiz demak ommaviy o'qish uchun tavsiya qilinadi. Hozircha bu tizim xodimlari va tizim a'zolari uchun. Keyinchalik bu loyihani biz ommalashtirib, mana tanlovda ishtirok etgan yigitimizga bitta so'z beraylik. Rahmat. Yoshlar ittifoqi tanlovda g'olib bo'ldi. Narsada mana misol birini ko'rib fikr qil, birini ko'rib shukr qil deydiki, yana bir ibrat. Hindiston nimaga boshlanyapti? Tibbiyot, farmatsevtika, kosmonavtika. Haftada 10 yarim soat bolaga belgilab qo'yar ekan adabiyot o'qisa. Ilmiyasi 10 yarim soat. Bizada 10 yarim soat o'qiyaptimi yoshlar? Darsdan tashqari mana oldimizda qanaqa murakkab vazifa turibdi. Marhamat. Albatta, to'g'ri. Hindistonning hozirgi kundagi rivojlanishini bir tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, ular avvalo farzandlarini ma'naviyatini o'stirishga, kitob o'qishiga e'tibor berishga. Xo'p, endi yosh kitobxon yoki boshqa tanlovlarimiz, o'zim ham ishtirok etganman, Olmazor tuman bosqichi g'olibiman. O'qimayotgan yoshlarimiz haqida. Yoshlarimiz nega kitob o'qishmayapti? Men shaxsan universitet doirasi bo'yicha yosh kitobxonga boshlanganida targ'ib ko'rdim. Tengdoshlarimni o'qinglar, o'qinglar dedim, lekin qiziqtira olmadim. Hozirgi aytayapsiz, chet ellarga chiqib ketish. O'qimasa hozir jamiyatda, insonlarda kitob o'qishga ehtiyoji bormi? Kitob bu ma'naviyat. Demak, ma'naviyatga ehtiyoj bormi deb savol qo'yishdi o'zi sal noto'g'riroq. Ma'naviyatga insonning ehtiyoji yo'qolganida bu insonlikdan chiqib qoladigan darajaga kelib qoladi. Ana endi chet ellarga chiqayotgan yoshlar nomidan ham bir og'iz gapirmoqchiman. Chet ellarga balog'atga yetgan yoshlarimiz chiqib ketishyapti, to'g'ri. Rossiya hududiga ko'pincha bizning yoshlarimiz or-nomusli, g'ururli yoshlar. Ayniqsa yigitlarimiz. U balog'atga yetgandan so'ng uyda o'tira olmaydi. Ota-onasini boqish, oila tebratish kabi mas'uliyatlarni yelkasiga tushayotganini his qiladi va chetga chiqadi. Endi u nima uchun chetga chiqadi? Bu yerda qo'lidan hech qanaqa ish kelmayaptimi chetga chiqishga? Shu og'ir mehnat qilishni o'z bo'yniga oladi. Uni shu holatga keltirgan avvalo o'zini ota-onasi, o'zini oilasi. Yoshligidan kitob olib kelsa, bola maktabdan kelsa-yu, chiqursa rus tilini bilsa suvday. Bilsa, shu tillarni o'rgansa, kitob o'qisa, u yoshlikdan qiziqtira oladi. Kitob olib kelsin. Bola kelganda onasi serial ko'rib o'tirgan bo'lmasin. Misol uchun majburlasin kitob o'qishga o'shani. Kitob o'qishda oiladan boshlasin. Kitob o'qimagan tengdoshlaringizni qanaqa taqdir kutayotganini bilasizmi? Bilaman. Tasavvur qiling. Hurmatli ota-onalar, Toro kitobini Isroilda chaqaloq o'rganish shu ustiga asal surib qo'yar ekan. Ana. Shuning uchun Isroil bu Isroil. Qarang, mana bitta bola 2 olib kelsa, otasi ishdan bo'shatilar ekan. To bola 5 baho olguncha o'sha bola agar bir oyda ichida 5 olib o'zini o'rtoqlariga yetib olsa, o'sha odam yana oyligi saqlanib qolgan holatda yana ishga tushadi. Zulfiya aka 2 olsa, uni otasi borib keyin o'qituvchini yoqasi oladi. Yo, Zulfiya aka, bizada ota-onalar ikki dunyoda ko'pchilik to'y uchun tomdan tashaydi, kasal bo'ladi. Bilmadim endi, bitta mebel uchun qirpichoq bo'ladi. 20 ta tog'ora somsa qilmasa u biroq o'zini joniga qasd qilgan holatlarni ham ko'rdik, lekin kitob olib bermaydi. Mana Ziyodilla Davronov, Toshkent moliya institutining professori, menga tashab ketdilar kecha barkamollikka da'vat maktublari. Shunaqangali boya odamlar kutgan, yoshlar kutgan kitob. Kitob o'qing farzandlarim, men professor bo'ldim. Men bir cho'ponni bolasi edim. Kitob o'qing, kitob o'qing deb mana da'vat qilyapti. Hozir o'qib ko'rilsa, o'sha bolaga, o'quvchiga ota-onasidan ham mehribon. Tohir Malikning Saodat asri asari bor. Kitobda borki, marhamat. Umuman o'qilmaydigan. Muharrir u yerda tursin, shu musahhab o'qimaydigan kitoblar bor. Chiqyapti mana shu kitoblar. Endi bularga to'xtaldik. Buni alohida har gal yo mayli, fikringizni ayting, marhamat. Bu ham kerak. Suhbatimiz boshida o'sha yoshlarga kitob berish, bolalarga kitob berish haqida boshladik. Yaponiya tarjimasi haqida ham gap ketdi. Men o'zim ikkita maqola yozdim. Kitoblar muammosi haqida. Aynan o'sha muammoni mavzuni topib bergan bolalar bo'ladi. Nabiralarim. Bolalar o'qiyapti kitob. Masalan, bittasida o'qiydi, olib borib bersangiz. Ha. Imloiy xatolar ketyapti, siyosiy xatolar ketyapti. Eng qizig'i boya aytdik bu yerda o'sha ma'naviyat marfasi noshirlar ham bor, xususiy nashriyotlar deyildi. Eng qizig'i masalan Tirik sayyora degan kitob chiqyapti.
bolalar bob, almanax, şu chiroyli bejirim, 5000 nusxadan 2 marta chiqqan, kamiga internetga ham qo'yilgan, xatosi yo'q, xatoning o'zi yo'q. Yugoslaviya degan davlat yo'q ketgani 15-20 yil bo'ldi. Hali ham Yugoslaviya u kitobda men ayrim misollarni aytayapman. Shuni ham bolalarga o'qib bergan. Keyin mana boya ertak kitoblar haqida ham so'z bordi. Yana boshqa bir ertak kitoblar haqida ham adabiy tanqid kuchaytirish kerak. Tamom. Sovet davrida ham ming anaqlik adabiy tanqid degan narsa bor edi. Umarali Normatov bilan haligi domlalar bir-biri bilan Norboy Xudoybergenov bilan talashib bir-biri bilan tanqid qilib yotardi. Marhamat, 10 daqiqacha vaqtimiz qoldi. Marhamat, Hayotxon opa. Yo'q, bu lavhamiz ham bor ekan. Hayotxon opa, marhamat. Butun jamiyat shu kitobxonlik madaniyatini yuksaltirishga yuz tutib turibdi-da hozir. O'ylaymanki, biz bir kun kelamiz, butun yoshlarimiz, farzandlarimizga o'sha kitob o'qish ehtiyoji, o'sha zaruriy hayotiy ehtiyojga aylanishiga ishonaman-da. Lekin mana shu ishning, katta ishning boshlanishida avvalo oila turadi deb o'ylayman. To'g'ri. Chunki aytishadiki, qush uyasida ko'rganini qiladi. O'sha murg'ak yurakda biz agar kitobxon, kitob o'qishga ehtiyojni uyg'ota olsak, oson ko'chadi muz. Hozir men o'ylaymanki, mana juda ko'p hayotiy tajribalar, oilalar bilan uchrashganimizda bir narsani guvohi bo'laman-da. Masalan, farzandiga 7 sinfda mashina olib mindirib qo'ygan ota-onaning uyiga borsangiz, kitob yo'q. Kitob ko'rmaysiz, kutubxona, uning shaxsiy kutubxonasi yo'q. Men aytmoqchimanki, mana gruzinlarda bir juda ham yaxshi odat bor ekanda, gruzinlarda. Gruzinlar o'zini balog'atga yetgan qizini uzatayotganda kelinning sepiga o'sha Shota Rustaveylining yo'lbars terisini yopingan qahramon asar, pahlavon asarini qo'shib berar ekan. Bunda juda ham katta hikmat bor. Demak, o'sha gruzin ayoli u millatning kelajagining tarbiyachisi. Demak, oilada ona ma'rifatli bo'lsa, ona o'sha ma'naviyati yuksak bo'lsa, u o'zining bag'rida ma'naviyatli farzandni ulg'aytira oladi. Shuning uchun aytmoqchimanki, kitob o'qishga ehtiyojni murg'ak yuraklarga ota-onalar quyish kerak. Biz agar kitobxon bola tarbiyalasak, biz bolamizni johillikdan, jaholatdan asraymiz, mehrsizlikdan asraymiz, iymonsizlikdan asraymiz, oqibatsizlikdan asraymiz. Shuning uchun ham kitob o'qishga biz o'sha hozir bu jonlar nabiralarga ertaga aytishga vaqt yo'q. Onasi bechora bolasini quyoshni rasmini, gullarni rasmini, onaning rasmini chizgan bolasining o'sha xatti-harakatini rag'batlantirishga vaqt yo'q. Hamma fojia shunda deb o'ylayman. Biz bag'rimizda o'sayotgan insonni birinchi ma'naviyatni g'ishlarini biz qo'yamiz. Agar bola savodsiz bo'lsa, qadimda ota-onalar jazolangan ekan. Rimda. Shunday. Nega sen bolangni baxtsiz qilding? Nega sen bilim bermading deb 16-18 yashar bola juda o'qimishli, bilimli, bir necha tilni biladi. Xitoy shunaqa beminnat ustoz ekanligini, biz qila olmagan narsani kitob uddalay olishini esdan chiqarmasligimiz kerak ota-onalar. Endi lavhamiz ulguramiz bu lavhaga. Marhamat yoshlar. Avvalambor hamma ekspertlarga, ustozlarga yaqinda O'zbekiston yoshlar ittifoqi, yoshlar gazetasida bitta lavha ko'zim tushdi. Buni qaror ham, loyiha ham deb hisoblasa bo'ladi. Shu aytib o'tdi, kitob madaniyati, kutubxona madaniyatini oshirishda O'zbekistonda birinchi bora bibliotekalar xizmati yo'lga qo'yilgandi. Xoh ota-onalar kutubxonaga olib bormasin, xoh bolalar o'z maktab yo o'qish jarayonidagi kitoblarni o'qimasin, ularni uyiga yetkazib berish xizmati ham yo'lga qo'yilgandi. Lekin bundan hech kim foydalanmadi. Aytmoqchi bo'lganim, agar ota-onalar, ustozlar ming harakat qilsinki, bolani o'zida bo'lmasa, qiziqtira olmaydi hech kim. Yo, endi uni bolani endi qarang. Ema yana Isroilgada, men yana qaytaman sizga bitta misol. Endi ibrat bo'ladigan mamlakatlar bor-da, yoki Finlandiyada yoshligidan o'qitar ekan. O'qib, o'qi. Fikr bor-da, albatta yoshlarni qiziqtirsa bo'lar. Misol uchun 500 ta Navoiyning g'azalini yodlagan 10 yoshar bolani bilasizmi? Nafaqat yodlagan, u o'sha Navoiyni o'sha davrdagi til bilan sharhlab ham beradi. Biz partiyamiz tashabbusi bilan Navoiy vorislari degan ko'rik tanlov qildik. Navoiyda buni respublika bosqichi o'tdi. Birinchi o'rinda olganga
o'sha yosh qizimizga 50 million o'sha Navoiy viloyat hokimi yo Buxorolik qizimizga avtomobil sovg'a qilindi. Buni ko'ryapmizki, 7-8 yoshar qizlarimiz Navoiyni shu yuzlab g'azallarini yodlab olyapti. Demak, qiziqtirsa bo'lar ekan. Shuhratjon, butun O'zbekiston yoshlari o'zi aslida ruhan kitobga tashna, oshna. Faqat biz sharoit mana kitobxonlik bo'yicha qanaqa konkurs bo'ldi. Butun ommaviy tus, bu butun kitobxonlar bosh ko'tardi shu yil. Nima deyapsiz? Millionlab odamlar kitob o'qidi. Faqat sharoit. Marhamat. Aniq taklidlardan bittasi bugun yana vaqt o'tkazib o'tingiz, yaxshi aytdingiz, bir necha daqiqa qoldi shu. Hozir yana bir qaytgan uchun aytaman, masalan, bugunni biz ota-onalar hozir hamma yozuvchilar, shoirlar adabiyot bedarvoza emas. Yozuvchi odam baribir yozadi. Boya aytayotgan narsalaringiz u bir shunchaki gaplar o'tib ketaveradi. Lekin bitta narsa, bugun nima qilish kerak? Bugunda masalan, men taklifim 13-sentyabrni kitob kuni, sovg'a qilish kuni, sovg'a qilish kuni e'lon qilsa. Mana chet ellarda har kuni bor ekan. Kim aniq taklif? Yana bitta adabiyoti, bolalar adabiyoti. Bunga hammaga sovg'a qilish kerak. Butun O'zbekiston bo'yicha. Hamma bir-biriga. Yo, marhamat, dunyoda shu kun bor, qaysi kun? Keng ko'lam yoymayapti-ku. Marhamat, mikrofon. Yo, shuni mana bizga jamoatchilik-ku. Uyalaylik, keyin kitob ko'tarib bormasak, bolalarimiz so'rasin bizdan. Aha, 2-aprel xalqaro bolalar kitobi kuni. Mana shu kunda bizga respublika bo'yicha farzandimga kitob sovg'a qilaman aksiyasi o'tkaziladi. Bu barcha shaharlarda respublika. Demak, buni ommaviyligini oshirish kerakda yoki men aytayapman, televizorda o'sha kuni ertalabdan qoidalar bugun 13-sentyabr uyimizga kitob olib keladigan kuni, mana sodiq tushuntiramizga. Olib keladigan kuni kartochka olib kelasiz, aroq olib kelasiz, sigareta olib kelasiz, kitob olib keling bugun deb o'sha kundan bir kun faqat kitob aytilsa. Ikkinchidan, mana masalan bitta narsa, bizda hokimlarimiz, katta rahbarlarimiz rokin qo'yilsa, viloyat hokimi, men bitta narsani ko'rdim, Surxondaryo viloyat hokimi edi o'sha paytlar, ekan aka ko'rgan bo'lsangiz, kitob olib bering deganligi rolikda chiqdi. Boshqa birortasini ko'rganim yo'q, boshqa bir shaklda chiqqanini. Shuning uchun aniq qilib, o'zimiz tashabbus qilib, aniq tiniq fikrlar bilan chiqishimiz kerak. Bugun vazir nechta kitob o'qidi yoki bir haftada falon vazir, falon xalq ta'limi vaziri qancha o'qidi? Men kechirasiz, Qudus aka, kitob dunyosi kitob targ'ib qiladi. Shunga obuna bo'ling deb xalq ta'limi vaziriga xat yozsa, vazirning o'rinbosari aytyapti, bizda majburiy. Majburiy emas. A senga birov majburiy obuna qildi aytgan yo'q. Majburlamay obuna qilsang, adabiyot o'qituvchisi bo'lasiz. Shunday yozib beryapti. Aka, bu degani kursov obunani majburiy emas degani kursovat qol degani emas-ku. Adabiyot o'qituvchisi kitob o'qimasa, boy aytdimki, noshirlar turibdi. Yuzlab, minglab nusxalar kitoblar ketib qoladi. O'zimizni xudo urmaslik kerak buning uchun. To'g'ri. Rahmat, mana takliflarga o'taylik qisqa-qisqa. Qisqa-qisqa. Masalani oldiga qo'yilgan bizning maqsad vazifa, endi xulosaga o'tsak. Xulosa shunday. Qo'chqor aka aytdilar va boshqalar hamma aytib o'tishdiki, kitob o'qitish, o'qitish qanday qilib? Siz aytdingiz, mana Tora, ya'ni o'sha yahudiylikning muqaddas kitobi Torani ustiga asal qo'yish. Biz buni bugundan boshlab bog'chada har kuni 2 minut, 3 minut, 4 minut minutini ko'paytirib o'qitib, bolaga ko'nikma hosil qilishimiz kerak. Bola maktabga borgandan keyin o'qishga qiziqa boshlaydi. Biz bog'cha, nafaqat bog'cha, uydan ham boshlasak bo'ladi buni. Ana shundagina bir ma'lum bir maqsadga erishib bo'ladi. Rahmat, yana bitta taklif eshitdik. Rahmat, marhamat. Kitob madaniyatini shakllantirish bo'yicha hamma o'z takliflarini bildiradi. Hamma muammoni sanadi. Hamma nashriyotdan qidirishyapti aybni. Boshqa tashkilotlardan qidirishyapti, lekin qachon aybni o'zimizdan qidiramiz? Qachon oiladan boshlaymiz? To'g'ri. O'sha muammo. Keyin bizani viloyatlarda, respublikamizda men taklif bildirganman, Milliy tiklanish demokratik partiyasi a'zosiman, ularga ham taklif bildirganman. Bu kafe degan narsa bor. Bu kafelar ochishimiz kerak, kitob kafelari. O'shanda o'quvchilar qiziqib ham kirishadi. Rahmat. Endi hozir vaqtimiz tugayapti-da. Har bitta tumanda, har bitta shahar markazida markaziy kutubxonalarni tiklash kerak. Bolalar kutubxonasini qaytadan tiklash kerak. Namangan viloyati Nolim tumanida yo'qib ketdi. Kitobga bo'lgan birinchi matbuot axborot kutubxona markazini tiklash, o'tta kitob do'koni bor. Gaz tuman gazetasini joylashtirdik, axborot resurs markazini qo'shdik. Xuddi shu aksiyani biz butun respublika miqyosida o'tkazish rejalashtirilgan. Marhamat. Axborot resurs markazi uchta so'z. Kutubxona degan so'zni joyiga qaytarib qo'yaylik. Uning ichida axborot resurs markazi ham bo'lsin. Rahmat. Demak, biz juda ko'p ming afsus ajratilgan vaqt endi bizning tilimizda aytganda nihoyasiga yetdi. Birinchi taklif, biz
matbuot va axborot agentligi bilan keling. Har oyda biz doim taklif bir marta kitobxonlik davr taqozosi degan dolzarb mavzuda chiqqan yangi kitoblarni ham targ'ib qilaylik. Fahsh va zo'ravonlikni targ'ib qilayotgan kitoblarni jamoatchilik nazorati ostiga olaylik bo'ldi. Shuning uchun biz partiyamiz ham amalga oshiradi. Rahmat. Birgalikda demak, sizlarga katta rahmat. Demak, bu suhbatimiz buguncha o'zini mantiqiy yakuniga yetmadi. Biz albatta bu mavzuni davom ettiramiz. Juda ham ko'plab yurtdoshlarimizda fikrlar qolib ketdi. Ulardan uzr so'raymiz. Albatta keyin ko'rsatuvlarga taklif qilamiz. Shuning bilan bugun ko'rsatuvni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.